isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing. Bizim muammolarimiz sizcha immunitet pastlik bo'lgan. Shu uyqusizlik bo'lgan. Shu endi bizda charchoqlar ko'p bo'ladi shifoxonamizda. Ichdik, foydasini bildik, yaxshi o'zgarishlar yaxshi. Uyqu faoliyatlarimiz ham yaxshi, immunitetlar ham yaxshi. Xudoga shukr. Qanday bir ziyon tarafini hali bilganimiz yo'q. Tabiiy mahsulotlardan bo'lgan edik. Ammo o'zgarishlar oldingidan ancha yaxshi. Bizda charchoq juda ko'p bo'lardi. Tarafdan nima uyqular kecha kamroq bo'lganligi uchun. Hozir immunitetlar yaxshi, xudoga shukr. Ishonch bilan aytaveramiz, ziyon yo'q ekan. Foydasini bildik. Haqiqatda ichlarida ximikat narsalar yo'q. Tabiiy giyohlardan bo'lganligi uchun, o'zimiz ham shu giyoh sohasi bilan shug'ullanganligimiz uchun bilganligimiz uchun shu narsani o'zimizga ma'qul topdik. Bizdan oldin boshqa nimalardan ham bir marta, ikki marta foydalanib ko'rganimizda bizga jami ma'qul kelmagan bunchalik. Kurirlar o'sha aytilgan vaqtda bir kunga qoldirmay olib kelib berishdi. Kompaniyamizga 10 ballik sistemada necha baho qo'ygan bo'lardi? Minus 10 ball qo'yaveradi bonus bilan. Agar kimgadir bu mahsulotdan kerak bo'lsa, quyidagi nomer raqamlarga telefon qilaverasizlar.